Assalomu alaykum barcha barchalarga, qadrli YouTube'dagi Mr. Suhrob kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz orqali siz qana qilib telefonni bloklab qo'yadigan virus yashashni o'rganib olishingiz mumkin. Xo'sh, xuddi mana shunaqa bo'ladi. Mana shunaqa bo'ladi. Telefoningizni hech narsa qila olmay qolasiz, do'stlar. Bir kodini terib ochsangiz bo'ladi. Ana endi o'zimizni kodimizni teramiz. 12:17. Mana ochildi. Buning uchun bizga MT Manager degan programma kerak bo'ladi. Buni o'dalib tashlaymiz. Mana MT Manager. Buni kirib olamiz va o'sha programmani topib olamiz. Mana topdik va открыть босамыз. Bu yerdan klassik tekstni bosamiz. Bu yerdan redaktor tekstni bosamiz ikkinchisiga. Keyin bu yerda список строкni bosamiz. Bosganimizdan so'ng men bu yerda kodni o'zgartirsanglar bo'ladi. Mana любой код qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Masalan 11:22 qo'yamiz. Mana bu yerga nomer yozib qo'ysanglar bo'ladi. Alo bu nomer yozsanglar bo'ladi. Men xayolimga kelgan nomer yozaman. Bu yerda mana telefoningiz bloklandi ochish uchun shu raqamga telefon qiling deb yozib turadi. O'sha joyga shunaqa sizda yozsangiz bo'ladi sizlar. Kimlar xohlagan narsada o'zgartirib olsanglar bo'ladi. O'chirib tashlaymiz nomerni. Boshqona berasiz. Mana yozdi. Va buni saqlanib qo'yamiz. Saqlanib qolish uchun tepada 3 ta nuqtani bosamiz va saqlanibda bosamiz. Mana chiqamiz. Bahod. Okay. Mana reisga kiramiz va mana oxirida layout deganini ustidan bosamiz. Va main xamalini ustidan bosamiz. Список строкni tanlaymiz va kiramiz ichiga. Bu yerda mana kanalingiz nomini yozib qo'ysanglar bo'ladi bu yerga. Любой narsa yozib qo'ysanglar bo'ladi bu yerga. Mana yozib oldik. Mana Salom, sizning telefoningiz qulflandi. Ochish uchun shu raqamga telefon qiling deb yozib qo'yganmiz. Va buni ham saqlanib qo'yamiz. Siz bular okay. Bularni любой narsa deb yozib qo'ysanglar bo'ladi. Endi bu programmani ustanovit qilamiz. Zakretotni optitop ochibki. Otchot. Op ochibki. Sakritni bosamiz va opshinni bosamiz. Podpisini bosamiz. Ikkita yaratuvdi o'tdi. Ikkinchisini endi sanavit qilamiz. Mana o'rnatib bo'ldi uje. Mana do'stlar. Xuddi mana shunaqa bo'ladi. Agar sizga videomiz yoqqan bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'ling. Bundan ham zo'r videolar hali hammasi oldinda. Endi pul ichib oladigan virus haqida video tayyorlayman. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Yoqsa like bosishdan chiqmasin. Xayr, sog' salomat bo'ling.